Jannatim mening. Shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Umringiz uzoq va xayrli bo'lsin. Dunyodagi jamiki ezgu tilaklar sizga armug'on bo'lsin. Duogo'yim onajonim. Sizning har bir aytgan so'zlaringizni qulog'imga zirak qilib taqdim va hech kimdan kam bo'lganim yo'q, ming shukur. Qizim, bilginki bu hayotda mendan boshqa chin do'sting yo'q deysiz. Bu so'zlar naqadar chin bo'lib chiqdi. Bunga kundan kunga iqror bo'lib bormoqdaman. Samimiy so'zligim. Singlim va menga bor mehringizni berib, bizlarni shunday chiroyli katta qilganingiz uchun Allohim sizga o'ylaganingizdan-da ziyodasini bersin. Inshaalloh yaqin kunlarda oila ahlimiz bilan birgalikda haj umra safarlariga borishligimiz nasib etsin. Onajonim, umringizni qolgan qismini baxt va rohatlarda o'tkazishingiz nasib etsin. Sizni juda-juda yaxshi ko'raman. Alloh bergan uzoq umrni ko'ring. Bolam deb jonini talashgan onam, dunyo turgunicha yonimda turing. Boshiga ro'mollar yarashgan onam. Yoningizda jilmayib, quvonchga to'lib, dunyolarga sig'may qiyqirib, kulib, bir zumga bo'lsa-da yosh bola bo'lib, orqangizdan yurgim keldi onajon. Sizni to'yib-to'yib quchgim keldi onajon.